Barchangizga assalomu alaykum do'stlar, sizlar Barakat o'z kanalida sizlar. Sizlar bilan esa har doimgidek tila bo'ldi. Do'stlar, bugungi video roligimiz Qo'qon shahrida sotilayotgan avtomashinalardan bo'ladi. Videoyim sizlarga yoqadigan umiddaman. 15 xildan oshiq avtomashinalardan video rolik tayyorlaganmiz. Videoda oxirigacha ko'rish tavsiya qilaman. Balki sizlar yoqtirgan avtomashina aynan mana shu video rolikda bo'lishi mumkin. Videoyimiz yoqsa albatta like bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib bizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Yana bir gap azizlar, yani kommentariyada izohlar, bir xil izohlar ko'payib ketdi. Shunga javob berib o'tishga harakat qilaman. Narxlar qimmat degan kommentariya ko'payib ketdi. Shuning uchun shunga javob berib o'taman. Narxlar qimmatligini hammamiz ko'rib turibmiz. Karantin hozirgi kunda avtomashina bozorlarimiz ishlamayapti. Avtosalon narxlari oshgan, dollar oshgan, shunga bir iziga tushib olgani yo'q. Xudo xolasa karantindan keyin bu narsalar hammasi iziga tushib ketadi degan umiddaman. Qolaversa biz qo'yayotgan narxlar egalaridan olingan, imkon qadar telefon qilib bog'lanib, talashib, tortishib olishlar ham mumkin bemalol. Bu albatta bizni tavsiyamiz. Xudo xolasa videomiz qiziq bo'ladi degan umiddaman. Videorolikni boshlaymiz. Qadrdonlar, mana ilk ko'rsatadigan avtomashinamiz sizlarga 2019-yilda ishlab chiqarilgan birinchi pozitsiyadagi Gentra avtomashinasi. Hop, yurgani 39 000 km yurgan ekan, metan o'rnatilmagan, kraskasi toza. 10 000 dollar narx aytilyapti ekan, kami yo'q deyilyapti. Bo'ladigani 10 000 dollar baho aytilyapti ekan. Bog'lanib egalari bilan bemalol görüşmeyi mümkün pazarlayını versin. Hop, keyingi avtomashinamiz, keyingisi Gentra avtomashinasi, mokri asfalt svetda. 2018-yil bunisi ham birinchi pozitsiya. 11700 dollar narx so'ralyapti. 24500 km yurgan ekan. Hop, ikkinchi pozitsiya qilingan temir metani va Optra Stop 905 Mejigar pulti bor ekan. Chexol polik navorotlari ancha bor ekan. Narxini aytib o'tdim, 11700 dollar narx aytilyapti. Kamini bog'lanib ko'rishni ham mumkin. Keyingi avtomashinamiz Nexia 3 avtomashinasi. Nexia 3 ikkinchi pozitsiya, 2017-yilda ishlab chiqarilgan ekan, 97 000 km masofa bosib o'tgan. 7600 dollar narx so'ralyapti. Metani bor, holati bitta qanatida kraskasi bor ekan. Bog'lanib ko'rishni ham mumkin azizlar. Hop, keyingisi ham Nexia 3 avtomashinasi, ikkinchi pozitsiya, yurmagan ekan, bu 100 km masofa bosib o'tgan, 2020-yilda chiqqan ekan. Hop, narxiga keladigan bo'lsak, narxi 9200 dollar narx so'ralyapti ekan, benzinda metan o'rnatilmagan. Egalari nomerlari ekranda bemalol bog'lanib ko'rishlaring mumkin. Hop, keyingi avtomashinamiz arzon Cobalt so'ragan obunachilarimiz uchun 2013-yilda ishlab chiqarilgan birinchi pozitsiya Cobalt avtomashinamiz, 256 000 km masofa bosib o'tgan, benzin berilyapti. Batafsil ma'lumot egalaridan olinadi shekilli, nimagaki to'liq ma'lumot berilmagan. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, narxi 6800 dollar narx so'ralyapti. Kamini bog'lanib ko'rishlaring mumkin egalari bilan albatta. Keyingi avtomashinamiz Cobalt birinchi pozitsiyada ekan, 2015-yilda ishlab chiqarilgan, bunisi 100 000 km yurgan ekan. To'liq ma'lumot berilmagan bu Cobalt avtomashinamiz haqida ham. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 7500 dollar deyilyapti. Ozmoz navorotlari bor. Ko'rib turganingizdek, keyingi avtomashinamiz, keyingisi esa Nexia 2 avtomashinasi, 2013-yilda ishlab chiqarilgan 1.6 motorda, oldi kapoti 10 kirilo, 10 oldi eshik kraskasi bor ekan. Ustida ichiga o'tmagan deyapti, o'ziniki ichi pechat deyapti ekan. 2013-yil, 168 000 km yurgan, narxi 4900 dollar kami bor ekan, bog'lanib ko'rishlar ham mumkin. Keyingi avtomashinamiz ham Nexia 2, rangi oq, 2015-yilda ishlab chiqarilgan, prosto ekan, 240 000 km yurgan, kraskasi 50% ekan, ikkita qanoti, kapot, shopir deyishi
tomda petno bor ekan, variantga beraman 6 oyga. Variantga ham ilojisi bor ekan, bank qilsa ham bo'ladi, deyapti. Bemalol egalari bilan bog'lanib ko'rishlar ham mumkin, variantga qiziqqan obunachilarimiz bo'lsa. Keyingi avtomashinamiz Spark avtomashinasi, 2-chi pozitsiya, 2015-yil ishlab chiqarilgan. Gazi yo'q ekan, gaz o'rnatilmagan avtomashina, 132 000 km yurgan ekan. Rangi oq, 6400 dollar narx so'ralyapti. Kamini bog'lanib ko'rishlar mumkin. Mashina ideal holatda, krasiyasi toza 100%. Ozgina o'tib beriladi. Ozgina kami borligi haqida ma'lumot berilgan, 6400 dollar narx so'ralyapti. Xo'p, keyingi avtomashinamiz ham Spark avtomashinasi, GSV svetda. Buni senda sal hamyonboqroq, 2-chi pozitsiya, 2013-yil aytib o'tdim, 176 000 km masofa bosib o'tgan. Xo'p, 5200 dollar narx so'ralyapti. Kamini bog'lanib ko'rishlar ham mumkin. Faqat naqdga beriladi deyilyapti. Sroshni sotilar ekan avtomashina. Pul zarur bo'lgan ko'rinadi. Bog'lanib ko'rishlar ham mumkin. Keyingi avtomashinamiz, keyingisi ham Spark avtomashinasi. Pozitsiya bo'yicha 1. 2014-yil ishlab chiqarilgan. Yurgani haqida ma'lumot berilmagan. Mashina navrotlari bor. Ko'ring, ma'qul kelsa kelishamiz. Navrotlari bor ekan, endi ko'ringlar, ma'qul kelsa kelishamiz deylar. Taqqa rasmda ham ko'rinib turibdi, ancha-muncha navroti bor avtomashinani. 2014-yil aytib o'tdim, 1-chi pozitsiya 6000 dollar narx so'ralyapti ekan. Kamini bog'lanib egalari bilan o'sha o'zimiz aytib o'tganimizdek talash tortishib olasizlar. Xo'p, keyingi avtomashinamiz 2016-yil ishlab chiqarilgan, pozitsiya bo'yicha 1, prostoy Matiz avtomashinasi, 125 000 km yurgan ekan. Nexia 3 ga almashaman, barterga sharoiti bor ekan Matiz avtomashinani. Xo'p, 2016 aytib o'tdim, narxi 4500 dollar narx so'ralyapti ekan. Kamini egalari bilan bog'langan holatda ko'rishlar ham mumkin. Yili yangi, yurgani 125 000 km yurgan, u yili yangi. Kraskasi, boshqa ma'lumotlarni egalaridan olasizlar. Metan qo'yilgan ekan avtomashinaga. Xo'p, undan keyingi avtomashinamiz Matiz Best avtomashinasi. 2012-yil ishlab chiqarilgan. 258 000 km yurgan ekan. Metani bor yo'qligi haqida ma'lumot berilmagan. Xo'p, kraskasi haqida ham ma'lumot yo'q. Bog'lanib egalari bilan bemalol ishlari mumkin. Narxiga keladigan bo'lsa 4200 dollar narx so'ralyapti. Bog'lanib egalari bilan batafsil ma'lumotini olishlari mumkin. Bozorlayin versin. Xo'p, keyingi avtomashinamiz o'sha o'zimizning oila boqar avtomashinalardan Damas avtomashinasi. 2013-yil ishlab chiqarilgan, 175 000 km yurgan ekan. Barterga ham sharoiti bor ekan avtomashinani. Endi barter qilamiz deb yozib berilgan. Qanaqa avtomashina rusumi yozilmagan. Xo'p, 2013-yil 275 000 km yurgan, narxi 6000 dollar ekan. Kami bor. Kami bo'ladi endi. Kami bor deb ordim. Uzroqmi? Bog'lanib ko'rishlar ham mumkin egalaridan to'liq ma'lumotini olasizlar. Keyingi avtomashinamiz 2013-yil, bunisi ham Damas avtomashinasi. Gaz o'rnatilgan, aniq ma'lumot. Xo'p, 270 000 km yurgan ekan. Mashina tiniq holatda, bir tomchi, bir tomoni 20% petno. Zang joylari qilingan ekan, ichiga o'tmagan, barter ham Lacetti, Nexia farqi yo'q. Ha, barterga ham sharoiti bor ekan. Narxiga keladigan bo'lsa 5600 dollar ekan. Bog'lanib, ana ma'lumotini, to'liq ma'lumotini olishlaring mumkin. Keyingi avtomashinamiz ham 2014-yil ishlab chiqarilgan, Damas avtomashinasi, 217 000 km yurgan ekan. Bunisi kraska bor, mos korobka, motor zo'r. Kraskasi bor ekan, muz karobkalari hamma yog'i tinch deyilyapti. Narxiga keladigan bo'lsa, narxi 6000 dollar. Bog'lanib egalari bilan qo'yganda kelishishlaring mumkin azizlar. So'nggi avtomashinamiz Tico avtomashinasi, 1999-yil ishlab chiqarilgan avtomashina. Xo'p, 300 000 km yurgan deyilyapti. Endi buni egalari bilan to'liq ma'lumot olasizlar. Avtomashina benzinda. Narxiga keladigan bo'lsa, narxi 2100 dollar baho aytilyapti. Egalari bilan bog'lanib, aniq narxini kelishishlari mumkin. Hamma bozorlarini bersin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar keyingi video ro'yilarda ko'rishguncha xayr deb qolaman.